Assalomu alaykum, hurmatli Muslimatus Said muxlislari. Mana bugungi uchrashuvimiz Muslimatus Saidining 10 yillik munosabati bilan qilingan ishlarni sarhisobi bo'yicha uchrashuvimiz. Bu saytda juda katta maqsadlar bilan ochilgan edi. Mana 10 yil jarayonida juda ko'p qizlarimiz, ayollarimiz bu sayt bilan yaqindan bog'lanib, o'zlarini qiziqtirgan savollari, qaysidir kitobdan topolmay qolgan savollarga javoblarni shu Muslimatus saytidan topib, undan foydalanayotganlaridan guvohimiz. Bu saytning tashkilotchilari, uni olib borayotgan xodimlarini qilayotgan savobli ishlar bilan tabriklaymiz. Alloh ilmlarini ziyoda qilsin. Yillar o'tishi bilan bu sayt a'zolari juda ko'p savol javoblar asosida murojaat qilishyapti. Bu kishini juda ham xursand qiladi. Qaysidir o'qilgan kitoblar yoki hadislar, diniy, ilmiy asarlar haqida tushunilmagan joylarni shu sayt orqali bilimlarni mustahkamlab olishga harakat qilishyapti. Bu sohada qilayotgan xodimlarning ishi juda ham savobli deb o'ylayman. Bu saytga xohlagan respublikamiz joylaridagi hatto chet mamlakatlardan juda ko'p pedagogika sohasida, meditsina sohasida, psixologiya sohasida, diniy, dunyoviy ilm bo'yicha savollar bo'lgan xotin-qizlarimiz murojaat qilishyapti va shunga loyiq javoblar olib, minnatdorchiliklarini bildirishayotgani guvohimiz. Bu sohada qilayotgan xodimlarimiz savobli ishlarni Allohim barakotli qilsin. Mana davlatimiz juda ko'p imkoniyatlar yaratib berdi. Bunaqa saytlarni ochilishi va kecha kuni oliy maktab ochilishi juda ko'p xalqimiz kishilarni qalbida xursandchilik qildi. Buxoriy ilmini hadisshunos, juda ko'p hadisshunos olimlar borligini yaqindan mana sayt orqali eshityapmiz. Biz Buxoriy, Termiziy, Maturidiy kabi sanoqli hadisshunos olimlarni bilar edik. Hozir 20 tadan ortiq hadisshunos olimlar va ular asarlari bilan sekin-asta tanishayotganlarimiz shu saytlar orqali ilmimizni ortib borayotgani, televizor oldida xotin-qizlarimiz serialda ko'proq o'tirmasdan ana shu saytdagi hatto bola tarbiyasida qaysi kitoblarni o'qish kerakligi haqida ma'lumotlar olib, ularga o'zlarining yaxshi fikrlarini bildirishyapti. Men istardim shu sayt a'zolari yana ham ilmlarini ziyoda qilib, savobi to'xtamasdan yoziladigan amallar qilib yurishlarini nasib ro'zaylasin Allohim. Ilmlar ziyoda bo'lib, ikki dunyo saodatini ko'rishlik nasib ro'zaylasin.